Qanaqa izzatchigiz? Bergan pulingizga rozi bo'ling, biz mehnatimizga rozimiz. Ozgina anglashmovchilik bo'lib qoldi. Keling, bir osh yegan qo'lingizni o'pay, ustaka. Hayotda o'zi shu darajada zo'r muallimki, siz kutmagan vaqtingiz, tayinlamagan paytingizda sizni imtihon qiladi. Vaholanki, aslida uni o'zi kimni kimligini o'zi juda ham yaxshi biladi. Aka, tanishganimdan xursandman. Sog' bo'ling. Ha, aytgancha, pulni jilvasiga oshiq bo'lib, kibrni nag'masiga uchmaylik. Kimnidir o'zimizdan past sanab turib, oxirida xuddi shunaqa oldida uyalib qolmaylik. Inson bo'lib keldim bu hayotga, inson bo'lib ketaylik. Gaplarim to'g'rimi yoki noto'g'ri? Tashqi ko'rinishga qarab lekin baho berolmaydi. Sog' bo'lasizlar. Pul, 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 puldan vafo kutmanglar, pul topdim deb haddan.